Saudiya Arabiston ilk bor ayollarning mahram ruxsatsiz safar qilishlariga oid qonunni e'lon qildi. Endi 21 yoshdan oshgan Saudiya ayollari pasaport olishlari va xorijga erkaklar kabi erkin chiqishlari mumkin. Yangi qonun ayollarga farzand tug'ilgani, nikoh va taloqni ro'yxatdan o'tkazish iznini ham beradi. Saudiya Arabiston o'tgan yil ayollarga mutar haydash haqqini bergandi. Ammo podsholikda ayollar haqlari faollari ta'qib ostiga olinishi tanqid qilib kelinadi. Ayollar ushbu o'zgarishlarni xush qarshilashgan, biroq ayrimlar bu hali yetarli emasligini aytishgan. Mahram rahnamoligiga oid qonunlar erkinlik va o'z taqdirimizni o'zimiz belgilash huquqlarimizni buzadi. Ular nafaqat isloh, balki butunlay bekor qilinishi kerak. Hukumat ba'zi haqlarni olib, boshqa haqlarni berayotgandek his qilmoqdamiz. Bu nafaqat ayollar uchun, balki hamma uchun inson haqi bo'lishi kerak. Ayollarga ba'zi haqlar berilib, hatto erkaklar bilan teng qilinsa ham, Saudiya Arabistoni inson haqlarini buzadigan qattiqqo'l diktator davlat bo'lib qolaveradi. Qattiqqo'l tuzum sharoitida biz ayol va erkak masalasi emas, balki umuman inson haqlari masalasi deya yondoshimiz kerak deb o'ylayman.